بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى شكرنا لرمز بولسن، رسول مز عليه الصلاة والسلام درود صلوات لرمز بولسن. عزيزلر، siz bilan biz musulmon mu'min bo'lib yaraldik va Alloh haq azza va jallaning bir u borligiga, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning payg'ambar ekanligiga iymon keltirdik va bu iymonimizni tasdiqi olaroq biz ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu degan kalimani ko'p aytamiz. Mana shu kalima, azizlar, bu bizni musulmon ekanligimizni isbot qilayotgan buyuk bir kalimadir, guvohlikdir, shahodatdir. Lekin mana shu narsa ham, azizlar, dil ila, qalb ila chiqishligi kerak. Ashhadu an la ilaha illalloh, guvohlik beramanki Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Allohdan boshqa iloh yo'qligiga guvohlik beryapsiz. Allohni boru birligiga, Allohni haq ekanligiga iymon keltiryapmiz. Ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu degan kalimani ko'p aytamiz. Mana shu kalimani aytayotganda mu'min bir qalbiga qarab qo'yish kerak ekan. Rasulimiz alayhi salatu vasallam Allohning bizga yuborgan buyuk elchisi, payg'ambari ekanligini tasdiqlayotganimizda, u zotning nomini tilga olganimizda bizda qanday o'zgarish bo'lyapti? Sahobalar kabi qalbimiz titrab, vujudimiz qaltirab, u zotni sog'inyapmizmi? Hazrati Bilol radhiyallohu anhu, birinchi muazzin, birinchi bo'lib Ka'ba ustiga chiqib azon aytishlikka musharraf bo'lgan, asli qora tanlik bo'lgan, Habashistonlik bo'lgan Bilol Habash radhiyallohu anhu tarixda birinchi muazzin nomi bilan saqlanib qolgan. Va shuning bilan birga Hazrati Bilol radhiyallohu anhu Alloh haqqi azza va jallaning buyuk rasuli bo'lgan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga muhabbat qilishlikda ham bizga namuna bo'ldilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam olamdan o'tgandan keyin Hazrati Bilol radhiyallohu anhu bir necha kun azon aytib yurdilar. Ammo keyin azon ayta olmay qoldi. Sababi u ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu kalimasiga kelganda, Muhammad deganda sallallohu alayhi va sallam ko'ziga yosh kelib, ovozlari bo'g'ziga tiqilib qolardi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning muborak suratlari, siyratlari ko'rinar, u zot bilan suhbatlashgan suhbatlari xayoliga kelar. Hazrati Bilol radhiyallohu anhu azon aytolmay qoldi. Unga toqat qilolmay qoldi. Ko'chalarda yurolmay qoldi. Qayerga qarasa payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ko'rinar, u zotning izlari, u zotning muborak hidlarini qumsar. Oxir oqibat Hazrati Bilol radhiyallohu anhu Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhudan ruxsat so'rab Shomi Sharifga chiqib ketdilar. Avvaliga Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ruxsat bermadilar. Ya Bilol, shu yerda turgin dedilar. Lekin Hazrati Bilol radhiyallohu anhu, siz meni qullikdan sotib olib ozod qilgansiz. Agar bu ishni o'zingiz uchun qilgan bo'lsangiz unda qolay, lekin Alloh uchun qilgan bo'lsangiz unga menga ruxsat bering dedilar. Noiloj qolgan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'sha mahalda Amir al-Mu'minin xalifa bo'lib turdilar. Ruxsat berdilar, Hazrati Bilol Shomi Sharifga ketdilar. Shomi Sharifga borib Hazrati Bilol radhiyallohu anhu dini diyonatni ta'limini berdi va mana shu joyda oila qurib uylandilar. Kunlardan bir kuni Hazrati Bilol radhiyallohu anhu uxlab yotgan edilar. Kechqurun yarim tunda birdan uyg'ondilar-da yig'lab yubordilar. Oldilarida yotgan ayollari hayron bo'lib, "Ya Bilol, nima bo'ldi?" dedilar. Shunda, "Men tushimda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'ribman" dedilar. Azizlar, tushingizda Rasulimiz alayhissalotu vasallamni ko'rganmisiz? Ko'rganingizda mana shunday yig'laganmisiz? Agar shunday qilgan bo'lsangiz, sizda Hazrati Bilol radhiyallohu anhuning qalbidagi muhabbatdan bir nasiba bor ekan, Alloh ziyoda qilsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, kim meni tushida ko'rsa, u haq ko'ribdi deganlar. Chunki shayton hech qachon payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning ko'rinishlariga kira olmas ekan. Hazrati Bilol radhiyallohu anhu ham payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni tushlarda ko'rganligi uchun yig'ladilar va birdan payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni eslab qoldilar. O'zot yurgan yo'llarni ko'rgisi keldilar, Madina-i Munavvaraga ketdilar.
Madinaga borganlarda sahobalarni qanchalar ko'rdilar. Hammalari Hazrati Bilal radhiyallohu anhu'ni ko'rganda beixtiyor payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam deyslardilar. Abu Bakr Siddiq ko'rdilar, ko'rishib aytdilarki, "Yo Bilal, bir azon aytib berging" dedilar. Uzr so'radilar. "Ayta olmayman" dedilar. "Nega ayta olmaysan?" "Ayta olmayman, ming bor uzr" dedilar. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ko'rib qoldilar. "Ya Bilal, bir azon aytging" dedilar. Hazrati Bilal radhiyallohu anhu Hazrati Umar radhiyallohu anhuga ham uzr aytdilar. "Ayta olmayman" dedilar. "Qanday qilib aytaman? Axir men har doim azon aytgandan keyin namozga deb chaqirardim. Qani Rasulim alayhisolatu vasallam qanday aytay?" deb yig'lab yubordilar. Hammani ko'ziga yosh keldi. Lekin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning nabiralari Imom Hasan, Imom Husayn radhiyallohu anhu molar ham uchrab qoldilar. Hazrati Bilal radhiyallohu anhu oldilariga kelib ko'rishar ekan, "Yo Bilal, bir azon aytib bermaysizmi?" dedilar. Hazrati Bilal radhiyallohu anhu yuzlarida Rasulimiz alayhisolatu vasallamning chizgilari bo'lgan, bir paytlar boshini silab erkalatgan, suyib-suyib o'pilgan bu yuzlarga qarar ekan, ularning so'zlarini qaytarishligini o'zlariga loyiq tutmadilar-da Hazrati Bilal radhiyallohu anhu yuqoriga chiqib azon aytdi. Azizlar, tarixchilar aytadiki, Hazrati Bilal radhiyallohu anhu azon aytgan mahalda hamma uylardan yugurib chiqdilar. Bir-birlariga hatto Rasulimiz alayhisolatu vasallam tirilib ketdilarmi degan gaplarni ham aytib yubordilar. Chunki Hazrati Bilal radhiyallohu anhu ning azonlari hammaga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni eslatib yuborgan edi. Hazrati Bilal radhiyallohu anhu o'zining mayin, yoqimli ovozi ila Allohu akbar, Allohu akbar, ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu an la ilaha illalloh deb azonda aytar ekan, butun Madinaga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning muborak suratlarini ko'rsatadigan darajada xotira paydo qildi. Hamma Madina ahlini ko'zlaridan beixtiyor Rasulimiz alayhisolatu vasallamning muborak suratlari ko'rina boshladi. Ammo Hazrati Bilal radhiyallohu anhu ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu kalimasiga kelganda yana ayta olmay qoldi. Ovozlari bo'g'ziga tiqilib, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning nomlarini aytayotganda o'tirib qoldi. Beixtiyor azon to'xtab qoldi. Pastda turgan hamma odamlar Hazrati Bilalning bu holidan ta'sirlanib yig'ladilar. Sahobalar aytadilarki, Rasulimiz alayhisolatu vasallam olamdan o'tganda yig'lagandagi kabi yig'i mana shu Hazrati Bilal radhiyallohu anhu azon aytganda yana takrorlandi dedilar. Hamma yig'ladilar. Butun Madina ahli payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni eslab ko'zlariga yosh oldilar. Hazrati Bilal radhiyallohu anhu Rasulimiz alayhisolatu vasallam ismlarini ayta olishlikka toqati yetolmay qoldi. Muhabbatidan xotirasi bunga hech imkoniyat bermadi. Bu tarixiy bir voqea bo'lib qoldi. Madina ahli yana bir karra Rasulimiz alayhisolatu vasallamni esladilar. Shunday ekan azizlar, har bir kalimani aytayotganimizda, ayniqsa Rasulimiz alayhisolatu vasallam ismlarini aytayotganimizda u zoti va barakotni qalbimizni tub-tubida joylanib turganligini his qilib aytmoqligimiz kerak. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu sallallohu alayhi va sallam. Hammalarimizni u zotni muhabbatidan bebahra qilmasin. Sahobalarda bor bo'lgan, Hazrati Bilal radhiyallohu anhu da bor bo'lgan muhabbatlardan bizga ham Alloh qalbimizga joylashini o'zi nasib qilsin.